Sizler bilen foydeli daromad kanali. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysangiz, kanalimizdagi bir-biridan qiziq pul ishlashga doir va PUBG uchun tekin yuziga doir har xil foydali videolar bor. Do'stlar, bugun sizler bilen biz mana ko'rib turganingizdek #Hashtrade degan mining qiladigan sayt bor. Biz bu saytda Tron kriptovalyutasini sarmoyali va sarmoyasiz ishlaymiz. Qanday deysizmi? Videoni yaxshi tushunish uchun o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qiling. Birinchi veb saytimizga tashrif buyuramiz. Xo'sh, mana chi tashrif buyuramiz. Xo'sh, mana do'stlar, bu yerda nima qilamiz? Mana ko'rib turgan bo'lsangiz, bu yerda asosiy balans va bu yerda mana ko'rib turibsizlar 3% pul tug'adi bizga. Tron kriptovalyuta, şey, dollar deganim. Xo'sh, dollar kriptovalyutasini tug'adi. Bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, investitsiya bonus degan, bizga registratsiyadan o'tgan vaqtimiz bizga $30 bonus beradi. Hozir menda ko'rgan bo'lsangiz, $36 mavjud. Bu qayerdan kelgan? Hozir sizga buni batafsil aytib beraman. Va bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, 0.01%. Bu mana bu yerdagi bonuslarimizdan qancha o'sha misol uchun saytga pul kiritsak, keyin o'zini bir ikkita zadaniya referallar bor. Ana shundan bizga pul o'tkazadi va bu yerdan ham ko'paytirib, bu yerdan ham asosiy balansga tushadi. Bu yerda pastroqqa tushadigan bo'lsak, do'stlar, ajoyib pul ishlaydigan yana bitta dahshat joy bor. Bu yerda ko'rib turgan bo'lsangiz, 20 ta referral do'stingizni chaqirsangiz, $50 pul ishlaysiz, $50. Aytganda bu mana bu yerga depozit bonusga qo'shiladi. Va depozit bonusdan kamrog'i bu yerga o'tib turadi. Xo'sh, bu yerga ko'radigan bo'lsangiz, bu yerda mana o'zingizni referral silkangiz mavjud. Bu yerda ham har referral chaqirganingiz uchun bu yerda mana $4 sizga taqdim etadi do'stlar. $4 va bu yerda yana bonusli joyi ichiga kirgan faytingiz ularni Telegram guruhiga a'zo bo'lasiz va bu yerdan $3ni shundaychasiga o'sha asosiy balansingizga o'tadi. Va bu yerda xo'sh o'sha chatmi qanaqadir ijtimoiy tarmoq bor. Bunga ham bitta o'sha obuna bo'lsangiz $3 bo'ladi. Xo'sh, bu yerda asosiy pul ishlash shu do'stlar. Key saytga xo'sh pul kirsangiz, yana mana bu yerdagi foizlaring oshib boraveradi. Buning uchun biz mana bu ustiga bosamiz. Mana ko'rib turibsizlar, har xil xo'sh o'sha depozit qiladigan kashloklar mavjud. Misol uchun mana Kiwi, Yumani, Payer, Educash, Perfect Money hammasidan biz pul o'tkazsak bo'ladi. Mana hatto kriptovalyutalargacha pul o'tkazsak bo'ladi. Misol uchun Kiwi ni tanlaymiz va bu yerda qancha? Misol uchun $5, $100, jabimiz $50 yozib yozamiz va bu yerda o'sha kerakli amallarni bajaramiz. Bu juda ham oson do'stlar. Pul chiqarayotganga kelayotgan bo'lsak, pul chiqarish mana bu yerdan amalga oshadi. Bu yerni ustiga bir marta bosasiz va bu yerni ko'rib turgan bo'lsangiz, 1 2 3 4 5 ta eng zo'r kashloklar orqali to'lovni amalga oshiramiz. Bu hech qanday qiyin muammo emas do'stlar, oson. Xo'sh, video shundan iborat edi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, mehnatimizni qadrlagan holda bir donagina like va kanalimizga obuna bo'lsangiz, bundan keyingi videolarimizda biz pul kiritib, pul chiqarib ko'ramiz. Xayr, sog' salomat bo'ling.